Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Miguel Dostonbek. Va do'stlar, mana bugungi videomda xudo xolasa Human sim kartasining internet tezligini oshirish haqida ko'rsatib beraman. Bundan oldingi videomda men internet tezligini ko'rsatgandim. Humansda menda qanaqaligini. Va shu videodan keyin juda ko'p savollar keldiki, aytishlaricha umuman ularda internet juda ham sust, sekin va ba'zi birlari umuman ishlamayapti, 0 darajada bor qolgan. Shuning uchun bugungi videoda biz qanaqa qilib internetimizni tez ishlatishni, ya'ni Human sim kartasida tez ishlatishni ko'rsatib bermoqchiman va videoni boshida aytib o'tmoqchimanki, agar siz bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, yo'lda yoki biron bir ishxonangizda, ish joyingizda olib qoladigan bo'lsangiz, bir noqulay, neudobli joyda ko'rayotgan bo'lsangiz, maslahat berardimki, uyga borgandan keyin videoni saral qilib qo'ying yoki belgilab qo'ying. Uyga borgandan keyin e'tibor bilan, diqqat bilan ko'ring, o'tkazmasdan ko'ring. Agar siz o'tkazsangiz, men aytgandek sizga o'xshamasligi mumkin. Chunki sizga o'tkazmaganingiz bilan menda qanaqadir menga foyda kelib qolmaydi. Ya'ni meni bir sir aytaylik, dahodim ko'payib yoki kamayib qolmaydi. Chunki siz o'sha videoni ko'rdingizmi, bo'ldi, tamom. Kelarigan kelib, o'sha ortiqchasi kelmaydi. Shuning uchun ham iltimos qoladim, daje videoni o'tkazmasdan diqqat bilan ko'ringiz. Qachon, qayerda, nima qilish kerak, nima bo'lib qolganda nima bo'ladi degan hamma savollaringizga iloji boricha men javob beraman. Chunki men kanalimga qo'yayotgan har bitta videoni shunchaki ko'rsatish uchun emas, albatta uni qanaqa tuyulishi bor, qanaqa minusi bor, hammasini ko'rsatishga harakat qilaman. Admetlarning sayti o'chib ketgan yoki kimdir bloklab qo'ygan, login parolini ishonmaydigan, telefon nomeri yo'qolgan, anonimlik nomerga o'chirgan telefon nomeri yo'qolgan bo'lsa ham, shunga o'xshagan qanaqadir vaziyatlar bo'lsa ham, o'shanaqa saytlarni tiklash bo'yicha ish olib boryapman. Hozir ekranlarda ko'rinib turgan nomerlarda Telegram bor, o'sha Telegramga yozsalaringiz men bilan bog'lanishlaringiz mumkin va biz harakat qilib ko'ramiz sizni saytingizni ochishga yoki o'chib ketgan bo'lsa tiklashga, bloklangan bo'lsa ham qanaqadir yo'llarni qilishga. Lekin albatta bizni xizmatimiz ham pullik. Demak, birinchi o'rinda men haqiqatdan Human sim kartasi turganligini isbotlab ko'rsatishim kerak. Mobil siteyga kiramiz va mana bu yerda Human ko'rib turibsizlar, Beeline ham bor. Beeline bu aktivatsiya qilingan. Ya'ni ko'rishlaringiz mumkin, tepada ham antennada bitta antenna turibdi. Chunki mana Beeline mana bu ko'chit sim kartasi bilan aktivatsiya qilib qo'yaman. Humansga kirsak, Humansga o'zi mana bu ko'chini ishlab turibdi. Pastga tushsak ham mana Humans, ya'ni mobil danlikka Humans qo'shilgan. Demak, biz sizlarga internet tezligini ishlash uchun qachon, qayerda, qanaqa internet tezligidan foydalanish kerakligini ko'rsatib bermoqchiman. Ayniqsa video tomosha qilayotgan paytimiz bor va biron bir narsa yuklab olayotgan paytimiz bor. Bu ikki xil narsa hisoblanadi. Va yana bir narsa aytmoqchimanki, internet tezligingizda juda ham zo'r bo'lgan bilan ba'zi bir saytlar bor, ya'ni serverlar bor, ular o'zi juda ham og'ir ishlaydi. Va yuklab olishda farqni ko'rsatib bermoqchiman. Masalan, mana bu playmark kiramiz va любой biron bir plajnas kecha kursdan, masalan, mana ustaroni deb bosdim. Va e'tibor beringizlar, mana ajdanis kechini deyapti. Biz yuklab olishni kutilyapti deb turibdi. Kutyapmiz. Va bir narsa e'tibor beringizlar, hozir mana shu yerda protsent paydo bo'ladi, ya'ni necha protsent yuklanayotgan, o'sha protsent paydo bo'lgandan to 1%gacha bo'lgan vaqtga biz juda ham e'tibor berishimiz kerak. U bizning internet tezligimizni aniqlab beradi. Hozir ajdanis kechini bilyapti, bu hali protsent paydo bo'lgani yo'q. Endi biz protsent paydo bo'lishini kutamiz. Hozir ko'rsatib berayotgan narsalar albatta sizlarga juda ko'p vaqt olayotganda yoki qiyinda tuyulishi mumkin, lekin agar men o'zim sizlarga tushuntirish uchun iloji boricha sekinlik bilan tushuntiryapman. Agar alohida o'zim bo'ladigan bo'lsam, juda ham tez bajaraman. Ya'niki hozir videoni oxirigacha ko'rsangiz, nima demoqchiligim tushunasizlar. Mana ajdanis kechini deyapti, o'zi mana shuni o'zi ham bizga juda katta narsani aytadi, ya'ni internet o'zi yo'q. Biz chiqib ketamiz va dasturga kiramiz. Dasturga mobilni sitga va Humans kiramiz. Humans kirganimizda mana točka doktor apli. Siz qanaqa telefon, qanaqa model tushishidan qat'iy nazar o'sha mobilni sitida yoki shu atrofda sizda mobil dasturga topishingiz kerak. Ya'ni bu yerdan chiqib ketib, mana bunday qilishimiz ham mumkin. Postga mana bu yozishimiz mumkin. App
deb yozsak ham bo'ladi. Juda oson topamiz. Bu bo'lsamiz, o'sha atdan chiqib ketadi. Shuning uchun balkim kimdir bunaqa ritmi xiyomilar bo'lsa, kiramiz va API .dostupga mana bu yerda ko'ryapsizlar, juda ham ko'p endi .dostuplar bor. Albatta .dostuplar juda ham ko'p. Va bu yerda ko'ryapsizlar, o'z mobil 100 yil tele 2 TS yotata qumas o'zi Beeline Ultra mana bu yerda juda boshqalar bor va biz naqrimen mana bunga qo'yamiz. 100 yil internetga qo'yamiz. Ya'ni biz o'sha qaysi toshga do'stlik bo'lsa, o'shuni ustiga qo'ysak, shu orqali bizning internetimiz ishdan boshlaydi. Demak, biz chiqamiz va yana qaytadan playmark kiramiz. Ustidan tikib bosamiz. Endi biz yana kutamiz. Ajdan sketching deyapti, kutamiz. Demak, sketching hal boshlanmadi. Mana boshlandi. Shu proses paydo bo'lganda top 1% kecha bo'lgan vaqtni hisoblashimiz kerak. Ya'ni o'zimiz e'tibor bilan, diqqat bilan kuzatishimiz kerak. Qancha vaqtda premiumni 1% bo'ldi. Demak, 1% bo'lishi juda ham qiyin bo'lyapti. Demak, bunda ham umid qilmasak bo'ladi. Chiqib ketamiz biz va yana API toshga do'stlik qilamiz. Va biz mana bu yerda pastda ekran pastida chap tomonda novi toshga do'stlik degan yozuv turibdi. Boshqa bir telefonlarda esa masalan modellar boshqa Honor deylik, Huawei deylik yoki boshqa. O'ng tomonda chapda 3 ta nuqta bo'ladi. 3 ta nuqtada novi toshga do'stlik yoki sozdat toshga do'stlik degan yozuv bo'ladi. Shu orqali siz masalan novi toshga do'stlik bo'lsaman, e'tibor beringizlar, mana bu yerda IMEI API. Mana bu yerda juda ko'p narsa bor. Bizga faqat 2 ta xato. IMEI API. IMEI kiramiz. Вот, например, biz o'zbek tilida yozishimiz kerak, ya'ni latincha tilda buklarni yozamiz. Mana mobi yo'q. Mana mobi yo'q, biz xohlagan so'zimizni yozishimiz bu. Qanaqa so'z bo'lishini qatladi. Mobi us yozamiz. Mobi us yo'q. Us deb yozishimizda qaytaramiz. Mobi deb yozamiz. Va API-ni ham mobi mac mobi us pastroqqa tushamiz. Mana qarang, nastroykani ikkita joyga yozdim. IMEI-ga API-ga yozdim va hech qaysi boshqa joyga tegmasdan pastroqqa tushamiz va tipa API degan joyga bor. E'tibor bersangiz, tipa API degan joyga kiramiz. Va bu yerda default. Okay. Va mana 3 ta nuqtamiz, saqlanib o'samiz. Va biz yaratgan, demak, mobi o'zimiz va tipada turibdi. Ko'rib tursa mobi o'z. Xuddi shunaqa qilib juda ko'plarni yaratib qo'yamiz va mobi ustiga bosamiz. Endi biz qaytadan kiramiz Play Market'ga va ustunukkani yana bosamiz. Ustunukkani yana bosamiz va kutamiz. Qani bizga endi bu demak mana e'tibor beringizlar, daji mana ajdan sketchini biz prosentdan o'tib ketmay qoldik, mana 12. 12 demak 8 bo'lsa 30 10 prosentlab, ya'ni 10%lab tortib olyapti. Yuklashni ko'ryapsizlar mana. Mana e'tibor beringizlar. Shunaqa. Mana demak, e'tibor bering. Mana o'sha men faylni yuklab oldim. Hozir men sizga ko'rsatib berayotgan narsa juda uzoq vaqtni olayotganda yana qaytaraman. Tuyulishi mumkin, lekin men o'zim sobodni turgan holatimda juda tez ish qilaman. Chunki men bularni mana bu API toshkidostlar yaratib qo'yganman. Ko'rib turibsizlar. O'sha ishlamayaptimi? Sira-sira almashtirib, sira-sira men o'zimga kerakli ma'lumotni yuklab olaman. Ko'rib turganlaringiz. Mana shu yozilganlarni ham pauza qilib, masalan, o'zlari telefonlariga o'rnatib olishlari mumkin. Bemalol. Demak, mana birinchisi yozilgani, masalan, naqrini olaylik, mobi degani, IMEI bo'lar ekan, mobi o'z degani, API yozilar ekan. Avval uchinchisiga defaultga kimlardir yozishi mumkin, kimlardir yozmasa ham bo'ladi. Default. Obязательно itoriz. Hammasiga mana o'sha yerga default yozilgan. Chunki bir xil telefonlar o'sha API tip API-ga, ya'ni default yozilgan joyga biror narsa yozmasa avtomatik keraksiz narsalarni qo'yib tashlaydi. Shuning uchun o'zimiz atalib yozganimiz ma'qul. Demak, mana bu yerda internet IMEI ekan, internet.yota.ru bu API ekan. Va uchinchisi albatta bu tip API, default yozilgan. Demak, biz hozir mana bu Play Market'da mobilni plajdan yuklab oldik. Tezligimiz zo'r. Endi biz hozir aytganimdek video ko'rishda bu servislarga bog'liq YouTube'ga kiramiz. Va YouTube'ga kirganda ham bizga tezlik shunaqa tezligida videolarni kachisini ko'rsatyaptimi yoki o'sha YouTube'da video qotib qolyaptimi? Albatta bunga e'tibor beramiz. Biz hozir mana bu yerda mana bu qo'shiqni qo'yamiz. Ovozni pasaytiraman. Albatta after effect bor, mumkin emas ovozni chiqarish. Bir e'tibor beringizlar.
videoni yuklayapti, lekin zagruzkasi sal og'irroq. Flashni yuklab olishda biz qiynalmadik-ku, lekin mana bu demak, mana zagruzkani sal bu yoqqa suramiz. Mana e'tibor beramiz. Qancha vaqtga bizga ko'rsatyapti. Avtomatik kachadan tushib ketdi. Mana kachadamiz bizning 144 ga tushib qoldi. Demak, bizda hozir internetda va YouTube'da video ko'rishimiz uchun bu Apple Touch'ga dostupimiz bizga yaxshi ishlamayapti. Biz albatta qaytamiz va mana bu yerda 480 ga qo'yib ko'ramiz. 480 bo'lsa albatta maksimal kachasini ko'rsatadi. Endi bizga 720 yoki 1080 kerak emas. 480 bo'lsa ham yetadi. Agar o'sha 480 ga ko'rib turganlaringizdek zagruzka qilib qolyapti. Demak, biz yana Apple Touch'ga dostupga qaytamiz. Va bu yerdan mobilni o'zgartiramiz. Например, mana 100 internetga qo'yamiz. Va biz yana qaytamiz. Va play'ni bosamiz. Ko'ramiz. Demak, mana ko'rib turibsizlar, 4080 ga qo'ydim. Mana e'tibor beryapsizlar, 4080 ga qo'ydim. Va zagruzkasi mana 4080 turibdi. Va mana oq chiziqchani ko'ryapsizlar, ya'ni videodan oldin uje zagruzka ketyapti. Lekin boya mobilga qo'yganimizda Play Marketdan narsa yuklab olishimiz oson edi. Hozir esa video ko'rishimizga bu bizga yordam bermadi. Va biz o'zgartirdik. Va skors mana ko'rib turibsiz. Hech qanaqa bir qotib qolish yoki shunga o'xshagan narsa yo'q do'stlar. Mana shunaqa usul bilan bemalol internet tezligingizni oshirib olishingiz mumkin. O'ylaymanki, do'stlar, videom sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yoqqansalar, savollaringizni kommentariyada yozib qoldiringizlar. Sizlar bilan Jalilov Dostonbek bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'lasiz.